Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. 13, 14, 15, 16 fevral kunlari Ideaning O'zbekistondagi barcha tarmoqlarida 50% gacha скидка lar bo'lib o'tadi. Chegirma doirasida 55 talik Premier Smart televizorlarimiz ham amal qiladi. 40% chegirmada Premier televizorlarimiz oylik to'lovi 263 400 so'mga to'g'ri keladi. Undan tashqari 43 talik, 55 talik hamda 65 talik televizorlarimiz ham chegirma doirasida xarid qilish imkoniyatiga egasiz. Aksiyamiz faqat maishiy texnikalarga emas, balki telefonlarimizga ham amal qiladi. Samsung Galaxy A17 6 ga 128 talik oylik to'lovi 129 500 so'mdan. Tashqari Goodwill mini pechlarimiz ham aksiya doirasida amal qiladi. Xo'p, oylik to'lovlarga keladigan bo'lsak, 44 500 so'mga to'g'ri keladi. Undan tashqari sifatli пылесос hamda ko'plab texnikalarimiz ham 50% chegirmaga amal qiladi. Biz chegirmamizda Honor Tourist 8 ga 256 oylik to'lovimiz 299 400 so'mdan. iPhone 13 qora va oq ranglari 40% chegirmada 419 400 so'mdan. Azizlar, chegirma kunlarida barchangizni Ideaning barcha tarmoqlarida kutib qolamiz. Aytgancha, bizda boshlang'ich to'lov yo'q, kafillar va foizlarsiz.